Assalomu alaykum hammaga. Mana bizga motoblog keldi. Shu motoblogimizni endi remont qilyapdik, motori ketgan. Alo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, charchamasmi? Tamamsiz. Endi deymanda. Nima deysiz? Qo'yliqdan 45 km aka. Qo'yliqdan 45 km. Ha? Bo'lishi mumkin, qattiq qizdirib qo'ygan bo'lsangiz ham siqotgandir, balki klapanlar siqilayotgandir, balki endi ko'rish kerak-da, ko'rmagansiz uni. Qatti nima bo'layotganini kim bilsin, endi Temur aka u gapirmasa. Ko'r. Ha, qani olib kelinchi ko'raylikchi. Agar ustalar sal muammo yo mamnaqa deydigan bo'lsangiz, bemalol olib kelib tashlaysiz, ko'rib to'g'irlab yurg'izib beramiz aka. Qo'ldan kelgancha harakat qilib beryapti ko'pchilikka. Mayli, mayli aka, xo'p. Mana biz xudo xolisa yig'ib qo'ydik. Qo'ldan kelgancha to'g'irlab qo'ydik hammasini. Sasqin. Shunaqa gaplar. Buni 92 blok yo'q. Rastochka qilishga remontli porshin yo'q. И гильза yo'q. Rastochka qilib qoqtirishga gilza yo'q. O'shaning uchun boshqa iloji yo'q bo'lgani uchun faqatgina yangi porshin kolsa qo'yib to'g'irlab yaratdik. Porshin kolsalar ancha yilgan, gilza ham yilgan. Yangi kolsa necha sotka edi? 75 mi edi buniki? 75 sotka zazorda. Yangi kolsa solsak. Endi unda ham yurtiraveradi hozirchaga. Qo'ldan kelgancha to'g'irlab yaratdik imkon qadar. Endi o'zi avvalasi polojnasi 25, 20 bo'lmasa 30 sotka bo'ladi. Shlepasini qo'yganmiz ish qilib. Bo'ldi. Yo'q ketadi, atirgan qo'yib qilishing kerak. Atvergin qani? Qani o'n kulching? Xudo xolisa endi yig'amiz. Mana bu yoqda zubr, yoqda rossiyskiy, mana bu yoqda ana 11-15, anada generator. Ana yoqda yana bir dunyosi bor. Qo'ldan kelgancha qilib yuraveramiz. Birin-ketin, bir chekadan xudo xolasa. Olib kelaverasizlar. Nima bo'ldi, Donijon? O'nkulich shamsha turib ketgandir uni, qumpumga ko'mib. Asson bo'lib qoldi-yu, qumga ichiga tiqadda ko'mib qo'yadigan bo'ldi. Ana kuni ham ikkita kulich anaqa olib borib tashlabdi. Apasi topib kelib berdi. Mana o'n kulich. Ma, aytayotganim ushlab o'tirasan. Shunaqa gaplar, endi qo'yib yurg'izaylik. Bir gap bo'lar. Yurg'izamiz-ku, u juda strashni emas. Qo'ldan kelgancha to'g'irlab beramiz. Starterini olib kelsanglar ko'rib beraman aka. Starterini olib kelsanglar ko'rib beraman. Sarolkasini keltir. Starter anoni ham bor. O'zi bosilgan ekan-ku.
Endaki onu bir bola deyiz kıyım mayla. Çaltı mı yok? Yok, tort. Sarılık açılgan mı? Böldü, böldü aki. Hop, hop. Kattorak, kattorak da. Böldü. Sartırı yürüz görse. İyi, tota. Nimadir bo'lmadi mı? Ketdi yo'qul. Yurarmikin bittadan? Bahodir. Mana xudo xolasa to'g'rilab qo'ydik qo'ldan kelgancha. Mana shunaqa matablo'ylar bo'lsa olib kelaverasizlar. Ha? To'g'rilab beraveramiz. Aka, men video olyapti. YouTube'ga olyaptim, aka. Menga gapiryapsizlar. Nega ko'rmasmi mana? Olaver. Ya olavermiş. Shunaqa matablo'ylar bo'lsa olib kelaverasizlar. Qo'ldan kelgancha to'g'rilab beraveramiz.